Anama dedim anacığım, bir güzel kızı sevdim. Anam dedi ay balam, yolla dürçi baban. Qachon qarasan loy chuvoqda anduvoni qilasiz. Bizlar ham bir odamga o'xshab yaxshi uyda yashaymizmi? Ha, nima qilay, qo'limdan loydan boshqa hech narsa kelmasa. Hozir men sizga keladigan odam oldiga olib boraman. Mana bunaqa bo'ladi, mana bunaqa qarang, buni qanaqa chiroyliligini qarang. Meni bunaqa qilish qo'limdan kelmaydi-ku. Bilmasangiz, mana biladigan odam sizga qilib beradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, endi bu odamni qo'li yetmaydigan ishlar qanaqa qilib qildingiz? Bitta ma'lumotcha bersangiz endi bizlarga. Qarang aka, bu yerga biza картомер fasonini qilib berganmiz. Bu yerga 2 слой travertin urib, 2 слой полировка sini qilib, 2 слой жемчуг urib berganmiz aka. Aka, endi bular narxi qanaqa? Buni aka narxi har xil 8 dollardan boshlab 12 dollargacha qilib beryapmiz hozir. Aka, endi 5,5 oy. Bizni подписчик larga, bizni nomimizdan kelganlarga qanaqa скидка beradi? Agar aka sizni nomingizdan chiqsa, ichida mana tayyorlarni ichida qilib beraman. Aka, siz bilan kelishdik. Aziz подписчик lar, kimga shunaqa chiroyli travertinlar kerak bo'lsa, mana Akbar shohga aloqaga chiqasizlar. 12 ta viloyatga qilib beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.